Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Sizlar bilan ko'pdan beri ko'risha olmadik. Vaqtimiz bo'lmadi. Xudo xolasa, sizlar uchun vaqt ajratib videolarimizni chiqarishda davom etamiz. Yangiliklarimizni ko'rsatib boramiz. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysangizlar, sizlardan bag'oyat xursand bo'lamiz. Yangi zakazimizni bitirdik, xudo xolasa. Buni razmerine keladigan bo'lsa 2 metr, 1 metre, 1 metr balandligi, lekin hamma vaqtda biza 1.20 aytamiz. Уклон yomg'irlik bo'lishi uchun. Buni yangiliklari yaqinroqdan ko'rsatamiz. Buni faqat hozir eshitib turib boshda ko'rsatib beraman. Buni faqat yozda ishlataman deganlar katta xato aytadi. Buni faqat qishda ham ishlatsa bo'ladi, bemalol. Yana ko'rasiz, ochasiz, yana xulosasiz, shu nelar ham bor. Buni klinka bilan o'ragansiz, qishda bemalol форточка larni ochib qo'yasizlar, do'stlar. Keyin yana eshiklarni ochasiz. Bemalol torlari qo'yilgan. Buni farqi yo'q. Bizlar navo qo'yib ber, navoni tashqaridan holatda ochiladigan bo'lsin, boshqa bo'ladigan bo'lsin desam, bemalol biza bilan bog'lansangizlar, batafsil ma'lumotlarni berib, nelarni, pullarni chiqarib beramiz, do'stlar. Buni листовка setkamiz qo'yilgan. Eng qimmatidan, eng qimmat листовка larimizdan qo'yilgan. Do'shiklari mayda, simi ikkilik bo'ladi bularni, do'stlar. Xo'p. Bu zakaz. Hozir xudo xohlasa buni yuboramiz egasini. Ko'rib turganlaringizdek, buni agar kimda kim zakaz etishni xohlasa, 1 million 600 ming so'm bo'ladi. Keyin bizada yana bir yangiligimiz, stelajlarimiz kelgan, do'stlar. Bemalol stelajlar har bir polka 150-200 kilodan yuk ko'taradi. Kimnidir skladi, kimnidir do'koni, kimnidir uyini, nasini, кладовка sini farqi yo'q. Yer tanlamas va sizni ishingizni yanada qulaylashtirib beradi. Yig'iladi, bir-birini qo'shilib ketaveradi. Qancha miqdorda kerak desangiz topiladi bizada, do'stlar. Bu ko'p yerlarni egallab yotgan narsalarni bemalol natib bera oladi. Rekadan qursangiz, dispidan qursangiz sinadi, boshqa bo'ladi. Bularda bunday narsa bo'lmaydi. Uyingizdagi ayollar ham ko'taraveradigan yengillikda va sifatini gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Xo'p, do'stlar, bizda ish jarayoni yetib turibdi hozir rekadan tovuqxona uchun zakaza xudo xolasa. Sizga har qanday setkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, setkalar bizada mavjud. Terak mahsulotlari, sement mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta bizdan topasiz, do'stlar. Bizani manzillarimiz To'rtko'l tumani Televishkani ro'parasida bo'ladi. Ekrandagi telefon nomerlari telefon etib kelsangizlar, xudo xolasa, sizlarga manzilni to'g'risha nesisa harakat etib yordamlashib beramiz, xudo xolasa. Sizlarni kutib qolamiz, do'stlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingi videolarimizda sog'lik, omonlikda ko'rishguncha.